Salom do'stlar hammaga. Bugungi bayramimiz Qurbon hayit bo'lganligi uchun hammani tabriklab qolaman. Sizlarga YouTube kanal ochdim. O'zimni videolarimni qo'yib boryapman. Meni eng katta orzuyim YouTube'da bunaqa, nima desam bo'ladi? Bunaqa kubok bo'ladi-yu, boshqacha bunaqa shu YouTube anavisi kubogi, ana shuni olish. Iltimos, sizlardan menga yordam beringlar. Подписчик ko'tarib beringlar. Videolarim har kuni qo'yib boryapman. Mani opam bor, Mubifkam. U ham 180, 100 nechidir obunachisi bor. Iltimos, sizlardan ko'paytirib beringlar. Bo'ldi, u narsani chiqarib tashlaymiz. Endi hozir bizni ishimiz, man ko'ylagimni ko'ringlar. Mana, chiroylimi? Kosmetika surib oldik mana. Mana bu tilka, pomada, тушь. Bo'ldi, faqat shuni narsalar qo'ydim. Mana singlim bor, Sabina, Toshkentdan kelgan, uni ham ko'rasizlar. Xullas, boshladik. Hozirgi uy ish qiladigan uy anamiz, qiladigan ishimiz uy уборка si. Уборка miz просто так. Бардак bo'lib yotibdi, yig'ishtirish. Faqat shuni yig'ishtiramiz, bo'ldi. Xullas, boshladik. Oh my God. Ko'rishinglar mumkin. Ko'rishinglar mumkin. Qizlar, yig'uvdim. Nima qilib bo'lganimni ko'ryapsizlarmi? Voy, chiqib ketyapti. Asab buzmaymiz. O'z yerimizda davom etamiz. Qizlar, keyin qizlar, biz bezatgan stolimizni ko'rsataymi? Раз, два, три qilamizligini ko'rsatamiz. Ko'rdinglarmi? Mana bu shirinlik, salfetka, piyola, tarvuz, salfetka, shokoladlar, salat, meva, bokallar, salat, tarvuz, shokolad.